xuddi shunaqa bu plays'dayam, things'dayam, events, activities va boshqalarida ham bularni biz dars davomida ko'rib chiqib ketamiz har bittasini. Ya'ni asosan misol people mavzusi bo'ladigan bo'lsa, nimalarni har doim etish kerak. Misol ko'rinishni tasvirlab berish kerak, chunki 2 minutga qanaqadir ko'rinishingiz kerak. Xarakterni tasvirlab berishingiz kerak, bularni hammamiz ko'ramiz. Bu foizlar ekan. Bu parturda ham muhim hisoblanadi. Keyingi usulimiz bizda area usuli. Area va piramid bir-biriga o'xshash va ikkalasi ham sizga part 1 va part 3 da structured tasvirlar berishga juda ham yordam beradi. Ko'pchilikda o'zi part 1 va part 3 ayniqsa part 3 da yoki idea bo'ladi, qolipga solib gapirolmaydi. Judayam ko'p ideyasi bor, hamma ideyasini deb tashlaydi. Ya'ni u klassika select qilishni bilmaydi. Yoki testarisi ideyasi umuman yo'q, hamma gapirishni bilmaydi va juda qisqa javob beradi. Va sizga area usuli agar siz qaysidir ikkalasidan bittasi muammo bo'ladigan bo'lsa, o'sha muammongizni hal qilishga sizga yordam beradi. Piramida usuli bo'lsa, generalda specificga tushishingiz mumkin. Ya'ni gaplaringizdan tog'dan chalqalash bo'lmaydi-da. Xunaqa qilib gapirsangizda balkim generaldan boshlab specificga tushasiz. Ya'ni sizga mening savol tushdi. Do you enjoy listening to music? Ya'ni musiqa eshitishni yoqtirasizmi? Siz to'g'ridan hamma yoqtiradi, chunki musiqa eshitish menga yoqadi. Yoki hamma yoqtiradi, man maza qiladigan javob beradi. U oldidan oshmaydi. No, agar yoki piramida usuli yoki area usulini qo'llaydigan bo'lsangiz, keling ma'noli piramida usuli, chunki areaga alohida to'xtalamiz. Piramida usulida birinchi bo'lib odamlar musiqani yoqtiradimi? Manimcha, yes, of course, as many people, I also really like listening to music or enjoy listening to music. Ya'ni siz generaldan umumiy odamlar haqida boshlaysiz. Va undan keyin spesifik o'tasiz. Ya'ni man musiqalarni juda yoqtiraman, ayniqsa mana bunaqa turdagi musiqalarni va shu kundan beri man bu musiqani eshityapman degan tarzda ishlatib ketishingiz mumkin ekan piramida usuli. Va shunga o'xshashroq tomoni bizda area. Area bu nimadan tashkil topadi? Birinchi bo'lib bizda bilan boshlaymiz. Answerimiz ya'ni umumiy odamlar haqida. Do you enjoy reading? Javob beradi. To'g'ridan to'g'ri. Yes, I do. I really enjoy reading. This is my cup of tea. I really like drama movies or drama books. Просто tugatmaymiz. Qanaqa boshlaymiz? Yes, I do. I genuinely enjoy reading, especially books related to psychology and personal development. Mayli bu yoqda odam haqida qo'shmadi, lekin juda ham spesifik ham bo'lmadi. To'g'ridan to'g'ri aytib turib, polniy spesifik bo'lib ketmadi. Balki enjoy qilishda paraphrase qilib, keyin esa qanaqa turdagi kitoblarni yoqtirishni qisman aytib. Undan keyin bosqichda reason javob bergan keyin yes I do, no I don't desam javob berasiz. Ya'ni reason sabab. Nimaga yoqtirasiz yoki nimaga yoqtirmaysiz? Misol uchun the main reason is that they help me to understand people better and improve the way I think and communicate. Asosiy sababi demakda odamlar tushunishi ekan yaxshiroq va o'zini improve qilishi ekan. Endi shu joyda e'tiborli bo'ladigan joyimiz bor. Ya'ni agar siz o'qishni yoki boshqa qabullikni savolga sabab etdingizmi? Ya'ni main idea general answer ketdingizmi? Reason qismiga kelganingizda siz общий qilib hammasiga uchalasiga bir donagina sabab berishingiz kerak. Xatoyimiz to'liq javob bera olmagansiz. Bu yoqda terapiyaga ikkita narsaga umumiy qilib, ya'ni man psychology va personal development kitoblarini yoqtiraman dedi va reason deganda nimaga aynan mana shu kitob janrlarini yoqtiryapti? Nimaga boshqa emas? Nimaga komediya emas, real life emas? Aynan shu aniq sababini bilishingiz kerak. Har bitta bergan misol yoki uchun tepada umumiy uchun. Undan keyin o'sha reason aytib bo'lganingizdan keyin example'ga o'tamiz. Har bitta namuna misol aytib ketishingiz kerak. For example,
For instance, whenever I finish a chapter, I often reflect on how I can apply the ideas in my daily life or while teaching my students. Yani doğrudan tutmak, o da çok şu reading bilen example kısmında repetitive bo'lib qoladi. Yani qayta bitta fikrni qaytarib Yani sababı ben odamlar tushunmagan. Misol uchun men o'rtog'imni boshladim. Просто o'rtoq degan fikrni qo'shib qo'ydi xolos. Bu example emas. Aslida example kuchli, strong example qanaqa bo'ladi? Mana shunaqa bo'ladi. Yani bitta ishni tugatdimmi? keyin men o'zimga yozib qo'yaman. Ya'ni to'g'ri idea qisman mana bunga o'xshash edi. Lekin shuni ham chiroyli tarzda aytib beryapti. Men reflekt qilaman va kunlik hayotimda va o'quvchilarimga o'rgatganda apply qilishga qilaman. Sanara, sorry. Boshqa bitta savol tushsa qanaqa javob beraman desak, tasavvur qilingizga do you enjoy listening to music degan savol tushdi. Men bu A bilan aytib o'tirmayman. Hozircha example'ga, mayli, ko'pchilik yaratadigan reason bilan example'ga aytamiz. How much yes I like listening to music dedim. Qanaqa savol ber? Hop, birinchi o'rinda men musicni chill out eshitaman va ikkinchi o'rinda artni yoqtirganim uchun eshitaman. The main reason why I listen to music is enjoying art and chilling out. Demak, reasonimni berdim. Endi example tushaman. Qanaqa beraman? Through listening to music, I can get rid of my stress that came from my work, or maybe from my students, maybe from my parents, and etc. Yani siz chill out'ni yanada ko'proqqa tushib beryapsiz. Yani просто chill out qilyapsizda. Recording in progress. Mana qarang, hozirchi men siz mana shu emailni tushirishdan oldinchi menda Zoomdan avtomatik chiqib ketdi-da, men qaytadan kirdim hozir. To'liq eshitilmay qoldi. Mana shuni qaytarib yubora olasizmi? Bo'ldi, boshdan. Ha, boshidan qaytarib olaylik. Ishi eshitmadi demak. Bu yoqda maska rosa yozdimi? Bu ko'rmadi demak. Telegramda yozdingizmi? Ha, Telegramda yozdim. Ha, siz ishlamay qoladi. Bo'ldi. Telegram boshqaman. Agar mabodo shunday bo'lsa, hop, Erius'da bor. Aynan. Just a second. Hop. Javob berganimizda part 1 va part 2'da. Hop, birinchi bo'lib answerdan boshlaymiz. Ya'ni siz umumiy tarzda javob berishingiz mavzuga. Misol uchun savolimiz bor bizda. Do you enjoy reading? In this to'g'ridan to'g'ri, yes I do, because reading helps me to become intelligent, to become smart deb javob bersak, balimiz oldidan oshmaydi. Endi biz to'g'riroq javob berishimiz kerak, part 1 bo'lsa ham. Xo'p, endi answerdan boshlaydigan bo'lsak, birinchi bo'lib xuddi boyagi piramida usuli bo'yicha ketyapti. Ya'ni biz umumiydan boshlaymiz. Odamlar nima deydi? Ya'ni odamlar enjoy qiladimi muzika eshitishdan yoki o'qishdan net kechish kerak. Bu yerda endi bizga hop to'liq aytmayapti. Ya'ni ametdagi odamlar haqida gapiryapti, lekin general ideyani mavzu haqidagi aynan reading haqidagi general ideyani juda zo'r beradi. Umumiy fikrda. Hop, qanaqa beryapti? Yes, I do. I genuinely enjoy reading, especially books related to psychology and personal development. Ya'ni yoqtiraman, enjoy qilib zo'r berdi bizga. Keyin qanaqa kitob yoqtirishni ham sekin aytib ketdi. Ya'ni to'liq spesifika tushmadi-da. Просто men psychology yoqtiraman deb aytib ketmadi-da, balkim general qilibdi. Hop, endi undan keyin general answer berib bo'lganingizdan keyin reasonga o'tishingiz kerak bo'ladi, sababga. Qanaqa bo'ladi? Nimaga o'ylaysiz? Misol uchun aynan reading qismiga keladigan bo'lsak, psychology va personal development. To'g'rimi? Endi shu yerda sabab berish. Nimaga aynan shu ikkita kitobni tanlaysiz? Yoki drama emas, yoki real life emas, yoki boshqa emas. Aynan shu. Qanaqa beryapsiz? The main reason is that they help me understand people better. Birinchi sababi va bu sabab nima uchun? Psychology.
ya'ni odamlarni psixologiyasini tushunishga yaxshiroq yordam beradi va immun meniki o'ylashga va kommunikatsiya qilishga yordam beradi. Bu bizga personal development uchun ekan. Endi tiklanish shu joyda qiladigan xato